Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, hurmatli azizlar. Bugün sizler bilan 3-chi dars. Yakeli grammatikadan 3-chi darsimiz ism haqida bo'ladi. Ismni bir ta'rifini eslab olaylik. Demak, kirish qismimizni o'zida biz arab tilida degi, ya'ni so'z yoki bo'lmasam qo'shimchalarni biz kalima deb nomlagan edik. Kalimani o'zini 3 qismga bo'lib olgan edik. Fe'l, ism, harfga bo'lib olgan edik. Biz fe'llarni o'tib bo'ldik, ya'ni 1-2 darsimizda. Endi biz ism qismiga keldik. Xo'p, ismni ta'rifini bir eslab oladigan bo'lsak, ism nima edi? Ismni ta'rifi o'zi mustaqil ma'noga ega bo'lgan, lekin biron bir zamonga aloqasi bo'lmagan kalimadir degan ta'rifimiz bor edi. Ya'ni ismni o'zi misol qilib keltirdik, mashina yoki biron bir odamning ismi Ahmad, Muhammad yoki bo'lmasam boshqa bir ismlarni olardik yoki olaylik mana uy, mashina, devor, shuni hammasi ismlar hisoblanadi, ya'ni. Xo'p, ya'ni bunda zamon degan narsa bo'lmaydi. Xo'p, endi ushbu ismni qoidalari haqida gaplashamiz. O'zi aslida arab tilini grammatikasini ko'p qismini, ya'ni ko'p, juda ko'p qismini ism tashkil qiladi. Ya'ni ismni grammatikadagi ismni qoidalari, uni har bir daqiqligigacha, har bir joylarini o'rgangan odam grammatikani juda ham puxta o'rganishni boshlagan hisoblanadi. Xo'p, arab tilida ismlarning oxiri gapdagi vazifasiga qarab o'zgaradi. Ya'ni bu o'zgarishlar, mana shu o'zgarishlar arab tilida i'rob deb nomlanadi. Ya'ni i'rob degani biz esingizlarda bo'lsa, biz fonetika fanlarida o'tgan bo'lasizlar, o'tgansizlar fonetikada, ya'ni boshlang'ich arab tilida agar biron bir harfni tepasida a deb o'qiydigan bo'lsak, fatha deb o'qiy, fatha hisoblanadi. I deb o'qisak kasra bo'ladi, u deb o'qisak zamma bo'ladi deb o'tganmiz. Ismlarda endi shu belgilarning hammasi i'rob deb nomlanadi ismda. Endi ushbu i'roblar 3 turli hisoblanadi. Ya'ni agar raf, nasb, jar hisoblanadi. Raf zamma degani, nasb fatha degani, jar esa kasra degani. Ya'ni eslab qolaylik. Raf zamma, nasb fatha, jar kasra degani ekan. Endi ushbu fatha yoki kasralarni raf nima degani, nasb nima degani, jar nima deganini sizlar bilan doskada misollar bilan ko'rib chiqamiz. Qani? Raf, nasb, jar haqida gaplashgan edik. Qani doskaga qaraymiz, uni tushuntiramiz. Xo'p. Demak, mana kita bun dedik, ha? Xo'p. Kita bun mana. Kita bun. Bu kita bun. Bu tanvin bo'lsin yoki zammani o'zi bo'lsin, buni raf deb ataymiz dedik. Ha? Bu raf ko'rinishidagi misol ko'rinadi, ya'ni misol hisoblanadi. Xo'p, endi xuddi shuni biz olaylik, mana kita band desek, kita band desek, bu xohlasak kita ba desek ham, misol uchun kita band dedik, mana kita bandi o'zi bu ra, nasb ko'rinishiga, ya'ni fathaga misol dedik, mana fathani qo'yib qo'ydik. Fathaga misol. Bu raf. Endi kita bin bo'lsa, kita bin mana, kita bin. Kita bin bo'lsa, bu misol uchun mana kasra ham qilib qo'yaylik. Xo'p, kita bin bu jar ko'rinishiga misol deb aytdik. Demak, kitabun raf, kitaban nasb, kitabin esa bu jar ko'rinishiga misol edi. Endi jar ko'rinishiga misol bular hammasi. Endi bularni oldidan agar tanvinni qabul qilmaydi deydigan bo'lsak, alif lom qo'shib qo'yamiz. Mana bunday alif lom mana. Mana bu fatha nimaga? Alifga fatha berilmaydi. Mana fatha berilmaydi. O'chirib yuboramiz buni. Mana shunda ham al-kitabu deb o'qiymiz. Mana buni ham o'chiramiz. Al-kitabu. Ha? Bunga ham beramiz. Mana al-kitaba bo'ladi. Mana bu ham o'chiramiz. O'rniga mana bu mundoq bo'lib qoladi mana. Uzunchoq bo'lib qoladi. Bu ham yo'q mana. Al-kitaba mana al-kitaba. Xo'p, endi bunga misol qilinadigan bo'lsak, mana al, mana al-kitabi bo'ladi mana. Bularni o'chirib yubora qolamiz mana. Bularni o'chirib yuboramiz mana, ularni ham o'chirib yubora qolamiz mana. Xo'p. Xo'p, mana al-kitaba mana al-kitabu. Mana bularni hammasi, bularni hammasi bo'ladi. Demak, bu raf, bu nasb, bu esa jar deb atalaveradi. Shunga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi.
Demek aliflam kirsa ham, aliflam kirmasa ham, rafke el kitabu yoki kitabun, nasbke el kitabe yoki kitaben, yoki el kitabi yoki kitabin deb etsek ham bo'ladi. Buni arab tilida yani nasb, yani raf, nasb, ja, yani isimni qismlari, uchta qismini aytib o'tgan edik. Isimni o'zi 3 qismga bo'linadi. Hozir aytib o'tdik, ismni o'zi 3 qismga bo'linishini. Demak, raf, nasb, jarga bo'linadi. Endi har bir qismlarni o'zi yana boshqa bir qismlarga bo'linadi. Rafni o'zi 6 qismga bo'linadi. Jadvalimizda turibdi, qani jadvalimizga qaraymiz. Raf, ya'ni qolamun deb misol qilib keltirib qo'ygan, bu haliga tanvin qabul qilishligi yoki tanvin qabul qilmaydimi farqi yo'q, zamma kelyaptimi yoki tanvin kelyaptimi, bu raf deb o'qilaveradi. Ya'ni qolamun deb misol keltirilgan rafga. Rafning o'zi 6 qismga bo'linadi. Foil, noibi foil, mubtado, xabar, kananing ismi, innaning xabariga bo'linadi. Nasb esa ya'ni fatha, qolaman deb keltirilgan, mana ko'rib turibmiz. Uning o'zi 11 ga bo'linadi. Ya'ni kananing xabari, innaning ismi, maf'ulun bihi, maf'ulun fihi, hol, tamiz, maf'ulun li ajlihi, munodo, maf'ul mutloq, mustasno, maf'ulun ma'ah degan bo'limlarga bo'linadi. Ya'ni 11 ta bo'limga bo'linadi. Jarni o'zi esa qolamin deb qo'yilgan. Mana qolaminni o'zi ham 2 ga bo'linadi. Ya'ni jarni o'zi jar harflardan keyin kelsa va muzofin ilayh bo'lsa deb keltirilgan. Xo'p, sizlar bilan bugun o'tadigan nimamiz birinchi bo'limimiz, ya'ni raf bo'limini foil darsini o'tamiz. Xo'p, har bir hozir ismni o'rinlarini har bitta raf o'rnidagi 6 ta o'rni, nasb o'rnidagi 11 ta o'rni va jar o'rnidagi 2 ta o'rinlarni mana o'sha darslarimiz mobaynida ko'rib chiqamiz, keyin harflarga o'tamiz. Xo'p. Demak, foil qismiga keldik. Foil bizi o'zbek tilimizdagi haligi gapni egasi, ish harakatni bajaruvchi hisoblanadi. Ya'ni ish harakatni bajaruvchisi odatda biron bir fe'lni ish harakatni bajargandan keyin keladi. Ya'ni misol uchun olaylik, arab tilida daroba zaydun amron deydi misol uchun olaylik. Zayd amirni urdi deb keladi. O'sha yerda daroba fe'l bo'ladi. Zaydun ish harakatni bajaruvchi hisoblanadi. Ya'ni biz o'zbek tilida ot deymiz-ku. Amron esa ish harakat uning ustiga tushgan odam deyiladi. U hali kelajakda uni o'tamiz. Xo'p, bugungi bizi sizlar bilan darsimiz foil, ya'ni gapning egasi ot hisoblanadi. Ya'ni buni arab tilida foil deb ataladi. Xo'p. Foilning qoidasi bor. Foilning qoidasini bir aytib o'tsak. Foil bu ma'lum fe'ldan keyin kelgan fe'lning egasidir. Ya'ni eslab qolaylik, foil bu ma'lum fe'ldan keyin kelgan fe'lning egasidir. Ya'ni ot degani. Hozir biz zoroba misolimizda ko'rib chiqdik. Zoroba, daroba Zaydun Amron dedik. O'sha yerda Zaydun fe'lning egasi, ya'ni ko'rib turibmizki, raf holati kelyapti. Ya'ni tanvin bo'lsin yoki bo'lmasa zambalik bo'lsin, farqi yo'q, raf o'rnida kelyapti. Ya'ni bu gapning egasi ot, foil degani ish harakatni bajaruvchi hisoblanadi. Endi xuddi shu misollarni sizlar bilan birgalikda doskada ko'rib chiqamiz. Foil haqida gaplashgan edik. Foil gapni egasi, ya'ni ot bizi o'zbek tilimizda degan edik. Qani doskaga qaraymiz. Misol uchun olaylik, mana zahaba, mana zahaba al muallimu mana. Xo'p, muallimu mana. Zahabal muallimu desek, zahaba degani ketdi degani. Al muallimu degani muallim ketdi degani. Ya'ni bu muallim bu yerda gapning egasi bo'lyapti. Ya'ni buni arab tilida foil deb ataladi. E'tibor beraylik, gapning egasi foil dedik. Foil rafning birinchi qismidan edi. Ya'ni raf 6 qismga bo'linsa, birinchi qismi edi. Birinchi qismi foil edi. Demak, mana zambalik kelyapti. Ya'ni raf zahabal muallimu, zahaba oxiridagi raf, ya'ni i'robi raf bo'lyapti. Bu foilga misol bo'la oladi. Demak, zahabal muallimu o'qituvchi ketdi degan gap chiqadi. Mana bu zahaba esa fe'l hisoblanadi. O'tgan zamon fe'li, mozi fe'li, ma'lum fe'li hisoblanadi. Demak, zahabal muallimuni tushundik, ya'ni foil qaysi ekanligini tushundik. Ismlar ikki turli bo'ladi. Ma'rifa va nakra hisoblanadi. Ya'ni haligi uchga bo'linishligi boshqa bu tur hisoblanadi. Bu yerdagi biz ismni o'zini
Ya'ni ma'lum va noma'lum bo'lishlik jihatidan ikkiga bo'linadi. Buni arab tilida ma'rifa deydi va ikkinchi qismi esa nakra deydi. Ma'rifa nakrani misolini keltirib chiqamizki, haligi ingliz tilida ham bir the artikli bor bilsak. Misol uchun bu kishi desek, the artikli bilan aytamizki, artikli bilan aytamizki, mana bu kishi deb turib yonimizda turgan, biz bilib turgan odamga nisbatan mana o'sha the artiklini qo'llaymiz. Buni arab tilida ma'rifa deydi, ya'ni ma'lum bo'lgan kishi degan narsaga ishlatiladi. Endi misol qilib aytamizki, misol uchun olaylik, zahabal muallimu alif lom bilan keladi odatda. Muallim ketdi desek, ma'lum biz bilgan ma'lum bir muallim ketdi degan. Endi zahaba muallimun desek, agar bir muallim ketdi degan bo'ladi, bu noma'lum bo'ladi. Bularni ham hammasini hozir doskada ko'rib chiqamiz. Qani doskaga qaraymiz. Ismni yana bir ko'rinish, yana bir turini gapirib o'tgan edik. Ya'ni ism ikkiga bo'linishligini, ma'rifa va nakraga bo'linishligini. Keling, uni doskada ko'rib chiqamiz. Xo'p, ma'rifaga misol qilamiz. Zahaba oldingi misolimizni yozamiz. Zahaba Xo'p. Zahaba al muallimu mana. Xo'p. Zahaba al muallimu. Na? Zahaba al muallimu, ya'ni o'qituvchi ketdi degan gap chiqib kelayotgan edi. Ma'rifa va nakrani qoidasi bo'yicha ma'rifa alif lom bilan kelishligi kerak edi. Ya'ni ma'rifa degani bilinib turgan odamga nisbatan aytiladi. Ya'ni zahabal muallimu desek, biz tanigan, ya'ni o'sha qaysidir bir biz tanigan o'qituvchi ketdi. Ya'ni biz aniq bilib turibmiz qaysi o'qituvchi ketayotganligini. Buni arab tilida mana bu alif lom anglatib beradi. Ya'ni qaysidir biz tanigan ma'lum o'qituvchi. Misol olaylik, o'qituvchilar 5 ta o'qituvchi bo'lsa, misol Zayd, Ahmad, Ziyod, falon bo'lsa-da, biz ichidan bittasini Zayd muallim ketdi desek, ya'ni misol ismini aytmasak ham muallim ketdi, bitta bir odam kelib turib bizdan so'rayaptiki, qaysi muallim ketdi desek, zahabal muallimu desek, falon Zayd muallim ketdi deb biz aniq aytyapmiz. Tinglovchi bizni muallim ketdi desek ham shundoq ham Zayd ekanligini bilib turganligini bildiradi, ya'ni zahabal muallim. Buni arab tilida ma'rifa deydi, ya'ni ma'lum bo'lgan ism deyiladi. Demak, al muallimu degan mana bu belgi esa nima? Raflik alomati. Bu foilni alomati hisoblanadi. Endi xuddi shu misolni yana yozamizki, zahaba muallimun. Xo'p, muallimun. Misol qilib yozilgan. Zahaba muallimun desek, endi alif lomsiz yozdik, buni arab tilida nakra deb ataladi. Ya'ni kim ketdi, qaysi o'qituvchi ketdi deb savol berilsa, zahaba muallim, bitta qaysidir o'qituvchi ketdi-da deymiz. Ya'ni biz tanimagan, biz bilmagan o'qituvchi ketganligini misolini keltirayotgan bo'lamiz. Shuning uchun agar biz tanigan o'qituvchini ketdi desek, zahabal muallimu, ya'ni biz tanigan bir o'qituvchi ketdi degan bo'ladi. Zahaba muallimun bo'lsa, biz tanimagan bir o'qituvchi ketdi. E'tibor beraylik, bunda tanvin kelyapti. Bu ham baribir raf alomati bo'lgani uchun muallimun zahabaga foil, ya'ni gapning egasi bo'ladi. Shu narsalarga juda ham qattiq e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Darslarimizni yaxshilab yodlab borishimiz kerak bo'ladi. Bugungi darsimiz shundan iborat. Do'stlar, azizlar, bo'layotgan darslarimizni albatta yodlab, qoidalarni yodlab, yozib boringlar va o'zingizlar tushunmagan joylaringizni izohlarda savol o'laroq qoldiringlar. Biz imkon qadar sizlarga javob beramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.